Qoraqalpog'istonda o'tkazilgan avtoreydlar davomida yo'l qoidalariga amal qilmagan va spirtli ichimlik ichib avtomobil boshqargan shaxslar qo'lga olindi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Niva markali avtotransport vositasi to'xtatilib, hujjatlari tekshirilganda haydovchi avtotransport vositasini ishonchnomasiz boshqarib yurganligi aniqlandi. Bu haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobili jarima maydonchasiga qo'yildi. Nexia 3 markali avtotransport vositasi navbatdagi avtomobil yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatib tekshirilganda, haydovchi hujjatsiz harakatlanib yurganligi ma'lum bo'ldi va ushbu shaxsga ham ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Navbatdagi to'xtatilgan avtomobil haydovchisi spirtli ichimlik ichgan bo'lishiga qaramasdan avtotransport vositasini boshqarib kelgan. Reyd tadbiri davomida ushbu shaxs ham ushlandi va avtomashinasi jarima maydonchasiga qo'yildi. Muxtor Umbetov, Rasul Ataniyazov, Ovoz informatsion dasturi uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan maxsus.